Qariya, iqtido qiling. Hali qozilik vazifamni boshlamasdan turib, yo'lda shunday voqealarga duch keldim. Shunday holatlarni boshdan kechirdimki, kulishimni ham, yig'lashimni ham bilmay qoldim qariya. Haq yo'lidan og'an har turli odamlarni ko'rdim. Tushgan karvon saroyimda o'sha muttaham o'g'ri bor yo'q narsamni tonab ketdi. Qozilikim haqidagi farmonni siyohdonim hatto qalamimgacha. Tushunmadim. Haq yo'ldan yurmagan qaroqchi siyohdon bilan qalamni nima qiladi? Bu latifa qilinadigan holatmi? Qariya, o'g'ri o'g'ri, muttaham muttahamdir. Men dargoh arbobi emasman. Hammaga bir xil nazar bilan qarash ma'sumlarga zulmdir. U kim ma'sum, kim zolimligini qayoqdan bilsin? Agar yo'lni so'raydigan bo'lsa, yo'l birdir. U ham haqqi to'g'ridir. Shu sababli biror mahluqot yo'qki, haq yo'lida bo'lmagan. Haq bosqinchilik bilan, mazlumning bo'g'ziga pichoq tirash bilan izlanadimi? Senga Ray shahrining unda yashovchi ko'ngillilar sultoni bo'lmish Ibrohim Adhamning hikoyasini aytib beraymi? Tinglashni xohlasang, albatta. Aytkingiz kelsa ayta qoling, mayli, tinglayman. Sultan Ibrohim Adham hazratlari haq yo'liga kirib, toji taxtini tark etmasdan oldin taxtda o'tirgancha tuni kun o'yga tolar edi. Ey Robbim, mening qalb ko'zimni och deya tinimsiz yolvorar. Lekin biror chora topolmas edi. Bir kun taxtida uyquga ketdi. Ko'zi uyquda, ichida esa uyg'oq edi. Shunda tomdan oyoq ovozlari kelayotganini eshitdi. Keyin saroyning xosxonasi ichini o'nlab oyoq tovushlari to'ldirdi. Sultan Ibrohim Adham taajjubda qoldi. Hatto soqchilarni chaqirishga ham o'zida toqat topolmadi. Savollar iskanjasida qolib, "Bu qanday ovozlar? Saroyim tomida yugurayotganlar kim?" derkan, tomdan pastga osilib, derazadan ichkariga qarayotgan bir kishiga ko'zi tushdi. "Sen kimsan?" dedi. U javob berdi. "Biz falon qishloqning aholisimiz." "Yaxshi, lekin mening saroyim tomida nima qilyapsiz?" derazadan qarab turgan kishi javob berdi. "Yo'qolgan tuyalarimizni izlayapmiz." Ibrohim ham hayratini yashirmadi. "Nima balo, devonamisan? Tomda tuya nima qiladi?" Shu notanish kishi shunday dedi. "Devona biz emas, sensan. Sen oltin taxtda o'tirib, haqni izlarkan oqil bo'lasan-u. Sening tomingdan tuyalarimizni axtarganimiz uchun biz devona bo'larkanmizmi?" Juda ham go'zal hikoya ekan. Ibrat olganga juda go'zal hikoya, ibrat ololganga g'oyat hikmatli so'z. Gulxanni o'chirib bizni bo'rilarga yem qilmoqchimisiz? Bo'rilar bizni yemasin deb. Bordi-yu, olov mana shu 100 yoshdagi daraxtni yesa nima bo'ladi, o'g'lim?